biz doim aytamiz siz hayotga ekansiz chetda turish yo'q yo haqni xizmatida bo'lasiz unday bo'lmasangiz o'z o'zidan bilingki siz o'sha botilni xizmatidasiz keyingi oyatda olloh aytadi noma amollar o'qilinib qozilik boshlangandan keyin odamlar endi ikkiga bo'linadi bas endi iymon keltirib solih amal qilganlar ularni robbilari rahmatiga dohil qiladi kirgizadi yani ana shu ochiq yutuqdir ammo kofir bo'lganlar bo'lsa ularga aytilinadiki oyatlarim sizga tilovat qilinmasmidi sizlar esa kibr qildinglar jinoyatchi qavm bo'ldinglar qarang yani, trillion trillion o'sha tiz cho'kkan odamlar bor yo'g'i ikki jamoatga bo'linyapti solihat va iymon keltirib solih amal qilganlar va kofir bo'lganlar shuning uchun ham biz doim aytamiz siz hayotga ekansiz chetda turish yo'q yo haqni xizmatida bo'lasiz unday bo'lmasangiz o' o'zidan bilingki siz o'sha botilni xizmatidasiz uchinchi jamoat yo'q chunki mana qiyomatda trillion trillion odamlar bor <laughs> yo'g'i ana shu ikki jamoatga bo'linadiiymon keltirib solih ama qilganlar va kofir bo'lganlar bugun ba'zi odamlar aytadiku men tinch qo'yinglar boshimni ortmanglar men chitd turay deydi yo'q unaqa narsa yo'q boshingiz og'risa og'rimasin iloji yo'q ikkitasini bittasiga qo'shilasiz yo haq bilan birgasiz yoziddasiz o'rtada qolib ketish yo'q <laughs> munofiqlar o'rtada qolib ketganku desangi yo'q ular ko'rinishidan o'rtada qolib ketgan oxir ah, oqibat ular botilni safida uchinchi jamoat yo'q chunki narigi dunyoga borganimizdan keyin o'zi uchinchi olam yo'q o'zi ikkita olam bor yo'q jannat va do'zax olami yo <laughs> hizbillohsiz yo hizbi demak ollohni jamoatidasiz hizoh degan yoki shaytonni jamoatidashayton siz hayotga kelar ekansiz va balog'atga yetar ekansiz shuni bilingki xuddiki ringga chiqarib qo'yilgan odamdeksiz ring maydoniga chiqarib qo'yilibsiz oldingizda raqib turibdi u ring haq bilan botil urushadigan ring dunyo shu siz uni urmasangiz qarshingizda turgan u sizni uradi yo men chetda turay degan gap yo'q bo'ldi siz ringga chiqib bo'lgansiz hayot dunyoga kelganigizdan keyin balg'atga ketganingizdan keyin sog'lomisiz aqligiz bormi tamom ringga chiqqansiz urmasangiz sizni uriladi botilga zarar bermasangiz botil sizga zarar beradi haqqa xizmat qilmasangiz o'z o'zidan botilga xizmat qilyapsiz bu uchinchi yo'l yo'q endi bu haqqa xizmat qilish degani mana b yerda bo'lishi kerak deb qalbini toza deb yuraverish emas ekan qarang qachon olloh iymon keltirganlarni gapirsa qur'onda davomida alladina amanu degach va solihat solih amal qilganlar deydi demak bir odam iymon keltirdim desada solih amal qilmasa u o'zi o'zidan u shaytonni jamoatida u chunki olloh faqat iymon keltirsa demayapti amal qilsa deyapti amal qilganda ham u o'zi istagandek amal qilsa emas solih amal qilsa deyapti ana shu shartni unutmasligimiz kerak iymon hech qachon qur'onda solih amal shartidan ajralmagan hozir odamlarga namoz o'qimasang qalbim tozaliging befoyda keyin namoz o'qimasang iymon keltirdim deganing befoyda desan sen qayrdan bilasan olloh biladi kim nima bo'lishini ertaga kim jannatga kiradi kim do'zaxga kiradi bu odamlarga nima deb tushuntirish ekan ajablanasiz olloh aslida bilgani uchun shu aytib qo'ygan bizga aytyaptiki mana iymon keltirib solih amal qilsanggina bas shundagina robbisi ularni rahmatiga dohil qiladi deapti olloh bilarkanmi bilgani uchun aytib qo'yganmikan f harfini e'tibor bering oyatga fa bu rahmatiga dohil bo'lishning sababi degani yuqoridagi ishlar u nima edi iymon keltirib solih amallar qilish namoz ro'za zakot haj qodir bo'lsa o'shalarsiz bu hukm amalga oshmaydi ya'ni robbing seni rahmatiga dohil qilishi f harfidan mana shu ma'noni bilyapmiz sen qayerdan bilasan deydi ana shundan bilyapmiz fe deydi kimni olloh rahmatiga kirgizishligini endi u nima u allohni rahmati robbing ularni rahmatiga dohil qiladi deyapti kirgizadi ya'ni ollohni rahmatida murod jannat hadisda kelgan hadis qutsiyda olloh azjala jannatga qarab aytadi anti rohmati man ashau muttafaq alayhi hadis jannatga qarab alloh aytgan sen mening rahmatimsan xohlagan bandalarimni sen bilan rahm qilaman deydi modom jannat nazarda tutilyapti tutilyaptikan shu yerda allohni rahmatidan a o'sha allohni rahmati demasdan shu yerda jannat deb qo'ysa bo'lmasmidida masalan deb qo'ysa bo'lardi nimaga unda deb keltirdi ana shu yerda biz bir narsani tushunamiz agar ollohni rahmati bo'lmasa jannat ham oltin qafasga aylanadi jannatni jannat qilib turgan narsa allohni rahmati shuning uchun ham siz dunyoda bir narsa so'ramoqchi bo'lsangiz ollohdan o'sha narsani so'rashdan avval allohni rahmatini so'rang shunda o'sha narsa sizga kelgan taqdirda ham ne'mat allohni rahmati bo'lib keladi misol uchun uy joy so'rayapsiz so'ravering olloh rahmating bo'lsa berding shuni o'zini ber emas aks holda ko'rasiz o'sha uy joy sizga ollohni rahmati emas ollohni balosi bo'lib keladi o'sha uyga kirganingizdan baraka topmaysiz hali yonib ketgan hali kuyib ketgan hali unday bo'lgan hali bunday bo'lgan ollohni balosiga aylanib kelgan xotin so'rayapsiz xotin so'ramang ey olloh sendan rahmatingni so'rayman shu xotin ollohni menga rahmati bo'lsa berdeng aks holda odamlar xotinni olib oladi qarasak <hires> u xotin xotin olmagan balo olgan farzand so'raganda ham xuddi shunday farzand emas bola emas balo olgan boshqa mol dunyo ne'matlar ham xuddi shunday inson gohida bir markab so'raydi bir ulovim bo'lsa meni ham minsam deydi qarasangiz o'sha bilan avariya bo'lgan har kuni buzilgan kimdir urib yuborgan o'ldirgan shu bilan sudlashgan qamalib ketgan u ne'mat emas balo bo'lgan u boshiga ana shuning uchun odam so'rashni bilishi kerak siz narsa so'rashdan avval ollohni rahmatini so'rang shunda sizga tatiydi aks holda o'sha narsalar sizga oltin qafasga aylanadi shuning uchun ham ashobil kafni duosiga ajablanasiz ular kaft surasida hali tafirda o'tamiz zolim qavmdan qochar ekan ey olloh bizga bir boshpana ber yoki bizga bir himoyachi ber demagan robbana atina millaunkadegan qarang bizga bir himoya qiladigan katakon ber bizni ham bir himoyachi podshohimiz bo'lsa tamkin ber davlat ber bizga bir yashashga joy ber unaqa narsalar emas robbana atina milladunka ey robbimiz bizga o'zingdan rahmatingni ber degan chunki ular bilar edi agar ollohni rahmati bo'lsa g'or ham qasrga aylanar ekan kerak bo'lsa shunday bo'ldimi olloh rahmatini bergandi g'or ularga qasrdan ham yaxshi sharoitga aylandi qasrlarda podshohlar himoya qilolmaydigandek ularni olloh g'orda himoya qilib qo'ydi quyoshni tushirib g'orga ularni chirib ketmasin deb to'ntarib to'ntarib turdi olloh kuchuklarni qo'riqlayotgandek qilib g'orni og'ziga qo'yib qo'ydi kim ularni oldiga kelsa yurak yorilib qochib ketardi kimsa yaqinlasha olmaydigan qilib qo'ydi qasrda ham bunaqa qo'riqlanmaydi ular ko'ryapsizmi bizga qolsa qasr so'raymiz bitta podshohni yonida o'tirib olib uni himoyasiga kirib olishni so'raymiz hech kim bizga tegina olmasa ekan deb o'ylaymiz to'g'rimi aslida esa mana ashobi kaf so'ragandek so'rasak g'orda tursak ham hech kim bizga teginaolmas ekan yani. zolimni yani. qo'li yetmaydi ekan faqat siz ana yani, shunda xolis so'rashingiz kerak o'ziz nafsiga yoqqandek emas g'orga kiritib qo'ysa ham olloh sizni shu dinizga amal qilib xotirjam allohni roziligini topib yurishga rozimisiz g'or tasavvur qiling hech arqa yo'q u yerda agar sizni ana shunga roziligni olloh bilsa shunday qilib kiritib himoyalab qo'yadi shuning uchun ham aytyapmiz mana bu yerda xullas olloh fjannati demadida aslida shu yerda jannat nazarda tutilngan bo'lsadarhmati robbilari ularni rahmatiga kirib qo'yadi chunki muhimi shu keyin qayerga borganligi insonga zarar bermaydi agar ollohni rahmatida yursadapti mana shuning uchun ham mana shu katta ochiq bir yutuq allohni rahmatiga kirib olish olloh rahmatini esa nimaga bog'lab qo'ygan ekan solih amalga bog'lab qo'ygan yani ekan mana yuqorida tushuntirdik endi bitta oyat bilan jannat ahlini ishi hal bo'lib ketdi qarang endi keyingi oyatda o'ttiz birinchi oyatda do'zaxiylarn zikriga o'tib ketadi deyapti kafaru kofir bo'lganlar esa va hokazo oyatni o'aiz nimaga tezd o'tib ketiliyapti jannat ahlini amallaridan ularni hisob kitobidan do'zax ahlini amallari hisob kitobi esa mana uzun uzun hali kelyapti oyatlarda bu kinoyaki jannat ahlini ishi ana shunday tez hal qilib borladi qiyomatda degani misol uchun siz imtihon olyapsiz o'quvchilardan bir o'quvchingiz yaxshi o'quvchi yaxshi o'qigan siz bilasiz o'zi shundoq ham imtihondan o'tib bo'lgan u chunki yil bo'yi siz o'qitib kelgansiz o'ziz bilasiz shunda uni imtihonda siz qiynab yotmaysiz bilasiz hamma savollarga javob beradi uni tez tez o'tkazib yuborasizda ishini hal qilib ikkichini olib kelasiz keyin ana uni siqib suvini ichasiz bilasiz u o'qimagan yiqiladi u uni u bo'yniga qo'yishingiz kerak yiqilishini uni yaxshilab imtihon qilasiz ana shunga o'xshaydi olloh o'zi mo'minni biladi dunyoda o'zi imtihondan o'tib bo'lgan mo'min odam shung uchun ham <laughs> bitta oyatda uni ishi hal qilib yuboilyapti tezda shunday <laughs> alloh rahmatiga yani, xuddiki tavr joa haligi a'lochiga sen bu yoqqa turib turgin mana bilan bizni ishimiz deganday bo'lyapti mo'minni shunday tezda tezda hisobini o'tqazib yuborilyaptida jannatga bitta oyatda hal qilib ishini ularni endi do'zaxiylar bilan shug'ullanyapi buni biz inshihoh surasini sakkizinchi to'qqizinchi oyatlarida o'tdik olloh oyatda aytganmo kitobi kimniki o'ng tomondan kelsa mo'min shunday osongina hisob kitob qilinadida tezda ahliga xursand bo'lib yugurib boradi u o'tdim deydi endi kofirlarni mana haqiqiy hisobi ammo kofir bo'lganlar esa mening oyatim sizlarga tilovat qilinmasmidi sizlar esa kibr qilardinglar va jinoyatchi qavm bo'lgandinglar deyiladi e'tibor bering oyatim sizlarga tilovat qilinmasmidi kim qilgan tilovatni har holda ollohni o'zi tilovat qilib bermagan ularga to'g'rimi kim qilgan tilovatni kim qilgan bo'lsa qilganda tilovatni ana shu muhi shu joyidan hozir juda katta foyda chiqadi sizlarga oyatlarim tilovat qilingan emasmidi deyapti alloh bu degani kim qilgan bo'lgan taqdirda ham sizlarga shu gaplarni birov gapirmaganmidi degani sen yoqtirgan odamingmi sen yoqtirmagan odamingmi al muhim senga shu gaplar o'shalar orqali gapirilganmidi ha deyishadi sen esa kibr qilarding ya'ni sen qayerdan bilasan derding bugun ana shunday deyayotgan odamlar qarang siz oyat aytib turasiz hadis aytib turasiz u oyat hadisni siz o'ziz tushungandek aytmaysiz yana ulamolar so'zlari bilan aytib turasiz ana shunga qaramay ey sen o'zingcha nimalar deyapsan desa bir odam shuni bilingki u sizga kibr qilgani yo'q u oyat egasiga kibr qilyapti ollohga kibr qilyapti u o'rtada turgan siz hech kim emassiz siz siz yetkazib bergansiz siz muhimemassiz bu yerda <laughs> va o'sha odam tushunsinki uni muammosi siz bilan emas siz nima qilgansiz <laughs> unga siz arpasini <laughs> uni muammosi olloh bilan uni oyatlari bilan ollohga ki kibr qilyapti u agar siz oyatdan dalil aytmasangiz hadisdan dalil aytmasangiz yoki oyat hadisdan dalil aytgan taqdiringizda ham ulamolar so'ziga teskari ko'rinishda aytsangiz unda kimdir sizga qarab sen qayerdan bilasan desa to'g'ri unda u odamni haqqi bor sen ollohga qarshi chiqyapsan deya olmaysiz lekin aytyapman shartni mana oyat hadisni aytasizda ulamolar so'ziga muvofiq aytasiz tafsir qilasiz ulamolar so'zidan keltirasiz hadis sharhlaysiz ulamolar so'zidan sahoba tobinlar so'zidan yani ana shunda bu odam yana ey sen qayrdan bilasan o'zingcga gapiraverma desa bu ollohni oyatlariga kibr qilyapti shu ma'nolarni qayerdan olyapmiz tutla alaykum fatakbartu degan joyidan sizlarga tilovat qilinardi kim qilgan bo'lsa ham degan sizlar esa kibr qilardilar vakutu muimi oyatlar tilovat qilinsa kibr qilib jinoyatchi qavm bo'lard jinoyatchi degan so'zni qarang yana kelyapti o'n oltinchi martasi bu hozir shu paytgacha o'tgan tafsirlarimizda oyat hadis eshitganda ensasi qotgan odam e o'zingcha degan odam jinoyatchi ammo afsuski bugun u aksi jinoyatchi bo'lib qolgan oyat hadis aytsangiz siz jinoyatchisiz endi ular kibr qilganiga qo'shimcha ikkinchi sifat bilan sifatlanyapti jinoyatchi qavm edinglar deyilyapti ya'ni kibr qilgani yetmagandek jinoyat qilgan ular u nima edi jinoyat boshqalarni ham to'sgan ana shunday oyat hadisdan da'vatdan ilmdan bugun bu odamlarga qarasangiz bir jamiyatni ichida munkarlarni siz borib inkor qilsangiz seni nima ishing bor <laughs> o'zi şey javob beradi deydi lekin qizig'i a unda oyat hadislarni eshitayotgan amal qilayotganlarni ham qo'yinglar o'zi javob beradi adashgan de. bo'lsa nimaga ularga chidamaydi ular jamiyatni ichida bitta odam harom farijh qilib yurganda o'zi javob berar de. ekanda unga indamaslik kerak ekan endi bitta odam dinni o'rgansa adashib ketyapti deb uni hol joniga qo'yishmaydi qo'ybidi ham o'zi javob beradi nimaga uni qo'ymaysan aytadiki chunki jamiyatni ichidagi an harom xarishni qilib yurgani zarari o'ziga deydi o'zi javob beradi yani sen aytayotgan qo'y deyotgan odamlaring adashib noto'g'ri toifalarga qo'shilib qolsa bularni zarari jamiyatga deydi unda biz ham xuddi shu uslubda ularga aytamizki sen o'sha zarari o'ziga deyayotgan odamlaring jamiyatda faxsh munkarni qilib yurgan odamlarni zarari ummatga ularni o'shalarni qaytarmasak hammamiz halok bo'lamiz shuning <tutly> uchun ham qo o'zi javob beradi demaymiz biz qaytaramiz ularni ular xullas o'zini kibriga qo'shimcha boshqalarni ham ana shunday jinoyat qilib haqdan to'sar degani shu hozir da'vat sohasida qarshi kurashayotganlar bitta islohni ishlatadi uni eshitish deydi va boshqalarga targ'ibot tashviqot qilish bir xil jinoyat deydi ba'zilar eshitish jinoyat emas faqat targ'ibot tashviqot jinoyat deydi ba'zilar ikkalasini ham jinoyat deydi xuddi shuningdek haqqa kibr qilish o'zi bitta jinoyat demoqchimiz fastakbar boshqalarni undan to'sish bu ikki karra jinoyat sizlar jinoyatchi qavd endi yana bir ibratli o'rin bor oyatda ko'pincha qur'onda bir odamlarni gapirilinganda qavmman mujrimin qavmman fasiqin zolimin deb gapiriladi ya'ni jinoyatchi qavm fosiq qavm zolim qavm shu qavm degan gap nega qo'shiladi masalan zolim bo'ldinglar jinoyatchi bo'ldinglar deb qo'yilsa ham bo'ldi deydiku to'g'rimi nega o'sha qavm degan joy qo'shiladi qavm nima degani o'z qavm degani millat degani bunda shunday foyda borki qavm degan joy qo'shilishida bu odamlarda dinga kurash faqatgina bir to'rtta beshta haligi davlatni da boshliqlari tarzida emas ularda dinga kurash millat tarziga aylanib ketgandi degani mana <türk> hammada demaymiz albatta de, lekin ba'zi mintaqalarda ko'rasiz bizni o'zimizni o'zbek jamiyatlarda ham davlat hech <türk> narsa demagan taqdirda de. ham o'sha bir uch to'rtta kommunist chollar o'rganib qolgan o'zi dinga kurashishga kurashaveradi masalan maktabda o'qituvchilar direktorlar mahalla komlar qarasangiz ba'zi joylarda u davlat undan talab qilmagan taqdirda ham maktabga kelgan ki qizlarni hijobini yechish ishi shu nima qilyapti senga shu bir parcha parchalatdi desangiz o'zi ham bilmaydi nima zarari bor o'qishga uni desangiz o'zi ham bilmaydi lekin u shunaqangi qavmga aylanib qolgan jinoyatchi qavmga millat tarzida o'zi dinga kurashish uni qon qoniga singib qolgan undan hukumat uni talab qilmagan taqdirda yoki mana uh, mahalla kuy bizni o'zbekchilikda shunaqa degan narsa bor mahalla kuy tarzida ba'zi joylarda dinga kurashishadi soqol qo'ysangiz sizni hukumat hech narsa demagan taqdirda ham mahalla kuyni o'zi qo'ymaydi vahobiyga o'xshab yurma deb kelib dadangizga gapirgan onangizga gapirgan hijob o'rasa qiz dadasiga gapirgan qo'sni qo'shnilar onasiga gapirgan yoki mana bir bidat xurofotlarga qo'shilmasangiz hukumat sizni indamaydi bidat to'ylarga bormasangiz mahalla kuydi o'zi sizni qo'ymaydi nimaga qo'shilmayapsan deydi bayramga chiqmasangiz navro'zga yangilikga tug'ilgan kunga bormasangiz har xil shunaqangi shirkxonalarga bormasangiz bidat xonalarga hukumat sizga indamagan taqdirda ham ba'zi joylarda shunaqa mahalla kuydi o'zi sizni qo'ymaydi ana shu nima degani qavmam mujrimin degani u millat tarzida 'z jinoyatchiga aylanib qolgan bu nimadan bo'ladi hukumatdan bo'ladi albatta bu hukumat shunday qilaveradi odamlarni jinoyatga targ'ib qilib ya'ni ana yani, shu dinga qarshi kurashga oxirikeyin oh, millat tarzida odamlar o'i dinga qarshi kurashga aylanib ketadi olomon olomon bo'lib odamlar musulmonlarni talaydik uni hukumatlar indamagan taqdirda ham